Muhammad ibn Ahmad al-Biruni 973 yıl 4 sentyabr kat. Hozirgi Qoraqalpog'istonning Biruni tumanida tug'ilgan. İslam altın davrining zabardast Xorazmlik qomusiy allomalaridan biri. Al-Biruni nomi forscha biron so'zidan olingan bo'lib, chet degan ma'noni bildiradi. Al-Biruni hayotining dastlabki 25 yilini Xorazmda o'tkazdi. U yerda İslam, fiqh, ilohiyat, grammatika, riyoziyat, falokiyat, tibbiyot va falsafa, fizika va boshqa fanlar bilan ham shug'ullandi. Biruni ona tili bo'lgan Xorazmiy tilidan tashqari fors, arab, yunon, ibroniy va suroniy tillarni bilgan. 50 yoshida sanskrit tilini o'rgandi. Iroqiylarning oxiri vakili Abu Nasr Mansur ibn Iroq Biruniyning ustozi edi. Al-Biruni falokiyat, riyoziyat, geodeziya, coğrafya va mineralogiya kabi tabiiy fanlarni yaxshi bilgan. Shuningdek, tarixchi, xronologik va tilshunos sifatida ham ajralib turadi. U o'z davrining deyarli barcha fanlarini mukammal o'rgangan. Sabab qomusiy alloma deb nomlanadi. Va ko'plab ilm sohalarida tinimsiz izlanishlari uchun mo'l pul mukofotlangan. Shoh xonadoni va jamiyatdagi boshqa qudratli insonlar Al-Biruniyning taqdirlarini moliyalashtiradi. O'ziga xos ta'sirga ega bo'lgan Al-Biruniyning o'zi ham falsafani o'rganish davomida boshqa xalqlarning olimlaridan, xususan Yunon olimlaridan ham ilm ilhom oladi. Biruni Iroqiylar xonadoniga mansub edi va o'sha paytda Xorazmdagi hukmron Afrag'iylarga xayrixoh edi. 995 yil katni. Xorazmning ikkinchi poytaxti Urganch. Hozirgi Urganchning amiri Ma'mun ibn Muhammad bosib oladi va Afrag'iylar sulolasi taxtdan ag'daradi. Va natijada Biruni vatanini tashlab Buxoroga ketadi. O yerda u Ibn Sino bilan yozishmalar olib borgan va bu ikki olim o'rtasida fikr almashilgan.